Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan pak ochamiz. 3 ta pakimiz bor. Bilganingizdek, Chambon kun keldi. Boksda, bilganingizdek boksda. Statistikasini qilamiz. Menga 8 dan tushdi rank up. Oo, statistikasi yaxshi. Tezlik 155. O'ylasangni o'rniga olishni maslahat beraman. Ne yaxshi karta kelibdi boru. Hop, hozir birinchi nima qilamiz? Mana qo'yguncha berarmikin? U 8 dan beryapti. Hop, pak ochamiz. Hop, oldik. Endi bu yerdan chiqamiz. Hop, 2000 tanamiz bor. Endi hozir 2000 taga borib turib draft olamiz. Foiz, 50% chegirma tashlabdi. 50% chegirma tashlabdi. Shunga mana 2000 ta 2000 taga olamiz. Draftga. Hop. Keyin endi kirib olamiz. Kirib olgandan keyin bitta ochamiz. Agar bittada yurmasa, bizga Ronaldo kerak, Cristiano. Boshqasi ham 150. Qani, bismillah. Ketdi ana. Yurmadi. Endi akkauntni botcha qilamiz. Qani, ketdi. Sostavini ko'rayotgan Harry Kane. Hop. Botcha o'yinchilik qilamiz. To'qson yetadi bizga. Endi bir yaxshiroq, хотя бы 118 bersa yaxshi bo'lardi. Pul A garantdan berish uchun ozgincha qoldi. Uy, yurib ketdi, normal. Xorvatiya. Yaxshi. 116 Vuskovic yaxshi. Yana bitta ochib. Yurmadi. Guarasi tushdi. Hammaga xayr. Shunga ushladik. Bo'pti.